بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثاني، ikkinchi درس. Bu darsni qanday xotirjam tinch boshlagan bo'lsak, shunday xotirjam tinch tugatishimizni Alloh nasib aylasin. Zalika anahu. Birinchi kitobdan bizga ma'lum edi. Bu endi ikkinchi kitob, ya'ni ikkinchi درس. Haza bu edi zalika anahu degani. Bu uzoqqa dalolat qiladi. Yoningizda o'rtog'ingiz tursa, haza deysiz. Ani endi o'rtog'ingiz uzoqroqda bo'lsa, zalika anahu deysiz. Xo'p, ad-darsu dars degani as-sani ikkinchi degani. Zalika anahu degani. Faqat bu z tilning uchi ikkita tishni orasidan chiqadi. Ma zalika anahu nima? Ma nima degani? Zalika anahu. Mana yulduz uzoqda turgani uchun anahu nima? Ma zalika deyildi. Agar yulduz mana bu yerga olib kelib qo'yilganda, ma haza bu nima der edik. Ani endi uzoqda turgani uchun ana u nima deymiz-ku o'zimiz ham. Ani endi arab tilida ana u zalika degan. Ma zalika ana u nima deb savol berildi. Zalika najmun ana u yulduz. Ani endi javobiga ham xuddi shunday bo'ladi. Ana u yulduz deyiladi. Ani endi masjid yaqinda turibdi. Ma haza bu nima? Haza masjidun bu masjid. Agar masjid mana bu yerda turganda edi, ma zalika deb savol berar edi sizga. Ani endi masjid yaqinda turgani uchun bu nima deb hazani ishlatildi. Haza masjidun bu masjid. Haza masjidun va zalika najmun. Mana masjid yaqinda turgani uchun hazani ishlatdik. Yulduz endi uzoqda turgani uchun zalikani ishlatamiz. Haza masjidun bu masjid va zalika najmun. Hop, haza masjidun bu masjid va zalika najmun va ana yulduz deyildi. Ana yulduz uzoqda turgani uchun zalika ishlatildi. Hop. Ma zalika ana bu nima? Zalika hajarun ana bu tosh. Hajarun tosh degani. Zalika ana u degani. Ma zalika ana bu nima? Zalika dikun ana bu xoroz. Ma zalika ma zalika ana bu nima? Zalika sukkarun ana bu shakar. Sukkarun shakar degani. Ha, yangi lug'at keldi bizga. Sukkarun shakar. Dikunni avvalgi darsda o'tgan edik, avvalgi birinchi kitobda. Ma zalika ana u nima? Zalika labanun ana u sut. Labanun sut degani. Tushunarli, demak zalika ana u deyiladi. Uzoqda turgan narsaga nisbatan ishlatiladi. Yaqinda turgan nisbaga yaqinda turgan narsaga nisbatan hazani ishlatamiz. Bugungi darsimiz shundan iborat. Shu lug'atlarni yaxshilab qamrab olib, puxta qilib olsak, inshaalloh keyingi darsga o'tamiz. Vallohu a'lamu bis-savob.